Hozir. Qish kelibdilar, nima xizmat? Toshkentda qizingiz o'qir ekan a? Ha, tinchlikmi? Shu qizingizga sovchilikka keluvdik. Qizingiz bilan o'g'limiz bir-biriga ko'ngil qo'yibdi. Nima deysiz shunga? Yo'q, hali qizim kichkina, berolmayman, uzr. Alo, qizim, yaxshimisan? Ha, yaxshi dada, o'zingiz yaxshimisiz? Yaxshi o'qib yuribman. A, yaxshi, yaxshi. Anu, uyga sovchilar keluvdi, hali qizim o'qiydi deb yo'q devardim. To'g'ri qilibmanmi? Ha, to'g'ri qilibsiz. Rahmat dada. Mayli, mayli. Xizmat? Toshkentda qizingiz o'qir ekan a? Xo'sh. Shu desangiz, qizingiz bilan o'g'lim bir-biriga ko'ngil qo'yishibdi. Ko'ngliga. A, qizim hali yosh, berolmayman, uzr, ha? Alo, qizim, sen yor-yor ko'rsatuvga chiqyapsanmi? Nega unaqa deyapsiz dada? A, 2 kunda 3 ta sovchi kelyapti. Sen nima qilyapsan Toshkentda? O'qiyapsanmi? Ha, o'qiyapman. Sovchi kelsa menga nima ayb? Qarada. Toshkentda qizim o'qiydi, shundaymi? Shunday, shunday. O'sha qizimga sovchilikka keldingiz, shundaymi? Shunday, ha, shunday. O'g'lingiz bilan meni qizim bir-biriga ko'ngil qo'ygan, shundaymi? Shunday, ha. Sovchi, keting. Sovchi, keting. Keting. Qiz, ketganing hali 1 yil bo'ldi. Har 12 soatda sovchi kelyapti. Nima qilyapsan sen Toshkentda? O'qiyapman dada. Qizingizga ishonmayapsizmi? O'z qizingizga ishonmayapsizmi? Ay, qara lekin qiz. Qara, o'l. Mana yana sovchi keldi mana. Endi sovchini yuborsam bo'ladimi? Bo'ladi, hali lekin uyimiz to'yga tayyor emas. Remontiga pul kerak. Ha, nechi pul bo'pti? Ko'p emas. 30 ming dollar.